Asaka tumani nomini eshitganki insonning ko'z oldiga eng avvalo tilyorar uzumlari bilan mashhur bo'lgan Qo'ng'irot mahallasi kelishi tabiiy. Sababi tok marvaridlar yetishtirishda uzoq yillik tajribaga ega ushbu mahallaning yetishtirgan uzumlari kirib bormagan bozor qolmadi hisobi. Yaqin kelajakda esa tumanning yangi tashrif qog'ozi bo'y ko'rsatadi, ya'ni 600 gektarlik mana shu maydonda mega loyihaga qo'l urilgan. Tokzor plantatsiyasi barpo etilyapti. Xo'sh, plantatsiya uchun nega aynan mana shu hudud tanlandi? Asaka tumani sohibkor massividagi ushbu adirlar uzoq yillar mobaynida qarovsiz yotganligi sababli maqsadimiz mana shu adir zonalarini o'zlashtirish. Qolaversa Asaka xalqi azaldan uzumchilik bilan shug'ullanadi. Yetarli tajribalar borligi sababli ushbu hududni rivojlantirish, ya'ni plantatsiya ishlarini olib borish mumkin degan qarorga keldik. Uzumchilik aslida xalqimizning asrlar davomidagi milliy dehqonchilik madaniyati sifatida shakllangan. Uzoq yillik tajriba asosida andijonliklar hatto xonadonlardagi kaftdek ekin maydonidan ham millionlab daromad topadilar. Ayniqsa Asakaning iqlimi uzum yetishtirishga mos. Aholisi ham ayni yo'nalishda katta tajriba va maktab yarata olgan. Har bir xonadon tok marvaridlari bilan fayzli. O'z uyini uzumchilik orqasidan yashillikka burkayotgan asakaliklar endi mana shu adirliklarni ham o'zlashtirishda hissa qo'shadilar. Nomdor uzumlarning xorij bozordagi geografiyasi ham kengayadi. Yangi hayot va sohibkor massividagi 600 gektarlik qishloq xo'jaligida foydalanilmayotgan yerlar birgina loyiha evaziga endilikda yiliga 15 milliard so'mgacha daromad berishi kutilyapti. Loyihamiz katta bo'lganligi uchun birinchi etapda 200 gektardan 120 gektari uzum ko'chatlari ekildi. Ketmon sopi, Husayn va Mercedes navlari ushbu adir zonalariga mosligi uchun shular ekilmoqda. Nav tanlashda asosan biz ikki jihatga ahamiyat berdik. Birinchisi adir zonalarimizga mos keladigan uzum navlari va ikkinchi jihati esa eksport xususida tanladik. Hozirda ekilayotgan uzum ko'chatlarimiz 3 yil mobaynida meva berishni boshlaydi va 600 gektarlik plantatsiyamiz to'liq ishga tushgandan so'ng 1200 tonnadan yiliga hosil beradi. Undan 70%ini eksport qilamiz va 30%ini mahalliy qayta ishlab chiqarishga yo'naltiramiz. Loyihamiz yakuni bilan 1200 odamni ish bilan ta'minlashga erishamiz. Qaqroq adirlikda bir tup ko'chat yetishtirishning ham o'zi bo'lmaydi. Katta plantatsiyaning esa tashvishi yana ham kattaroq va bu masalaga sug'orishning tomchilatish usuli tanlangan. 12 metr kub suv sig'imiga ega rezervuar orqali har bir uzum ko'chatining ildizigacha tejamkorlik bilan suv yetkazib beriladi. Sharxonsoy tarmog'idan 4 kilometrlik masofada 180 metrlik balandlikka yangi suv tarmog'ini olib chiqdik. U tarmoqdan chiqayotgan suv 12 ming kubalik hovuzimizda to'planib, nasos stansiyamiz bor, u yerdan suvimiz filtrlanib, mineral o'g'itlar qo'shilib, har bir ko'chatning tagiga mineral o'g'itli suv yetib keladi. Bu tizimda suv mineral o'g'itlarni iqtisod qilish afzalliklari bor. Har bitta ko'chatni ildiziga do'r yetarli darajada yetib boradi. Eng avvalo, sug'orish tizimiga yechim topganligimiz bois, mart oyida ekilgan ko'chatlarimiz bexato unmoqda. Loyihaga ko'ra mazkur hudud ekoturizm o'chog'iga aylanadi. Ya'ni katta masshtabdagi uzumzor bilan bir qatorda dam olish maskani ham barpo etilmoqda. Mutlaqo zamonaviy uslubdagi maskanning tashkil etilayotgani mahalliy aholini ham mamnun qilmoqda. Bir necha yil burun bu yerlar bog' bo'lgan. Mana bir 20 yil mobaynilarda 20 yildan mana o'tdi, qorasi qolib ketib, suv bo'lmasdan quruq yerga aylanib qoldi yana. Yana mana prezidentimiz tashabbusi bilan xalqimizni o'ylab, mana yana qaytadan go'zal bir adrimizni bog'ga aylantirilyapti. Xursand bo'layotgan yeri aholimizni ko'proq ish bilan ta'minlayotgani. Bu yerda bo'lib kelgan bog'dorchilik, xudo xolasa bundan keyin ham bo'ladi. Yana bir 5 yildan keyin hamma yoqda uzumlar bo'lib, mevalar yetishib xursand bo'lyapmiz prezidentimizdan. Mana shunday ishlarni qilyapti. Asakada o'zi azaldan uzumchilik rivojlanib kelganda, to'g'rimi, qiyin bo'lmasa kerak plantatsiyani yuritish? Men ham ko'plar qatori uyimda uzumlarim bor, yetishtiraman. Endi bu uyda uzumlarga nisbatan bedagi uzumlar toza havoda uchun shirin, mazali bo'ladi. O'zlashtirilayotgan maydonimizdan mana xalqqa ham bo'ladi, davlatimizga ham bo'ladi, tadbirkorlarimizga ham bo'ladi. Mana hamma tomonni hisobga olib qilingan ishga hammamiz xursandmiz. Har bir gektariga 1600 tubdan jami 8 million tub tok ko'chatlari ekilyapti. Mana shu tepalikka e'tiborlisi bog' tayyor holga keltirilgach aholiga xususiylashtirib beriladi. Yerga qaraydigan mulkdor qancha ko'p bo'lsa, mas'uliyat ham shuncha ortadi. Xaridorlarning, xorijiy hamkorlarning ishonchi bo'ladi. Odamlar esa dehqonchilik qilib ko'proq daromad topadilar. Bu uzum plantatsiyamiz ekilib tayyor holga kelgandan keyin aholimizga 1 gektardan bo'lib beriladi. Bunda imtiyozlar ham ko'zda tutilgan. 1 gektarini
3 yıl imtiyozli davri bilan 7 yil muddatga kredit asosida beramiz. Hozirda bu yerda dehqonchilik istagini bildirganlar ro'yxatlarini shakllantiryapmiz. Hozir birinchi bosqichi yakunlangandan keyin bo'lib berish boshlanadi. Shunday qilib 800 dan ortiq mahalliy aholining bandligi ham ta'minlanadi. Har bir shahar va tuman mahallalardan kelib chiqib o'sish nuqtalarini belgilash va shu orqali hududlarni rivojlantirish dasturlarini qabul qilish ijobiy samara berayotganini zamonning o'zi ko'rsatib turibdi. Xususan qishloq xo'jaligidagi ushbu mega loyiha ham tez fursat ichida har tomonlama manfaat keltira boshlaydi. Milliy brendga aylanib ulgurgan toki marvaratlar yetishtirishni ko'paytirish, eksport imkoniyatlarini oshirish, uzumni qayta ishlash kabi yo'nalishlarda o'sish dinamikasi ortadi. Qolaversa, ekilgan ko'chatlar mevaga kirgunicha qator oralariga ehtiyoj uchun zarur bo'lgan mahsulotlar ham ekish, hosil ko'tarish mumkin. Shunday qilib, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash uchun 600 gektar ekin maydoni qo'shildi deyish mumkin. Plantatsiyaning birinchi bosqich ishlari may oyiga qadar yakunlanishi rejalashtirilmoqda.